Man mashina cho'ta ochuvmi? Ko'rib tekshirib ko'ringlikchi. O'rtoq, ana keldi-ku. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Ha, tinchlikmi, aka? Bir minutga mumkinmi shaxsiylarga aniqlik kiritib olishga? Ha, aka, tinchlikmi? Chilonzor tuman post patrul inspektori Safdor G'ofurman. Assalomu alaykum, aka. Ya qarang, aka, nima qilyapsiz? Ey, kerak emas. Tekshirib qo'yaylik. Tinchlikmi o'zi? Nima o'tiribmiz mashinada? Нормальный joyida. O, ani nima? Ne bunaqa qilib qo'ygan? Bering. Aka, bakalashka. Bakalashka aka. Xolisni ishtirokida tekshiramiz, aka. Nima bo'lsa Mana, chiqaring. mana, mana. Yoningizga. Nima bu? Mana, mana, aka, hech nima. Bu nima mana, bu? mana. Aka, oldimda 7000 bor. Keling, shuni oling. Hurmatli fuqaro, pora olish ham, pora berish ham Aka, jinoyatga iltimos, kiradi. qo'ying Bilasizmi endi. buni? Yana bir bor ogohlantiryapman, pora berish ham, pora olish ham Ay, jinoyatga aka, kiradi. Pora olish, berish va unda vositachilik qilish ham jinoyatga sabab bo'lishi haqida patrul post xizmati xodimi qayta-qayta ogohlantirishiga qaramasdan o'z fikridan qaytmagan shaxslarning qilgan qilmishi jinoyatini og'irlashtirishiga olib keldi. Joriy yilning 27-mart kuni tungi soat 12:30 larda patrul post xizmati inspektorlari 2 nafar fuqaro va ulardan birining avtomashinasida giyohvand modda borligini aniqlashadi. Shundan so'ng sahnalashtirilgan tasvirda ko'rganingizdek yigitlardan biri patrul post xizmati inspektoriga ishni shu yerni o'zida yopti-yopti qilish uchun 7000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida taklif qiladi. Inspektor buning uchun jinoiy javobgarlik borligi haqida bir necha bor qayta-qayta ogohlantirishiga qaramay, gumonlanuvchi pora taklif qilishda davom etadi. Shundan so'ng Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi va Chilonzor tumani prokuraturasi xodimlaridan iborat tezkor guruh tuzilib, fuqaro taklif qilayotgan 7000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. 7000 dollar siz aytdingiz, 7000 dollar berdingiz, to'g'rimi? Mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani prokuraturasi tomonidan gumonlanuvchi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, protsessual tartibda qo'lga olingan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Hamma ishni pul bilan bir degancha hal qilib deydiganlar, siz xato fikrlayotganingizni isbotlash va ogohlikka chaqirish uchun bu lavhani tayyorladik. Omon bo'ling.